Assalomu alaykum, yana bilmatda. Endi bugun qimmat Spark narxlari bilan tanishamiz sizlar bilan birgalikda. Toshkent shahrida sotilayotgan qimmat Spark narxlari bilan tanishamiz. Toshkent viloyati va Toshkent shahar tanlaymiz. Marka Chevrolet Spark. Qimmat kerak bo'ladigan bo'lsa, eng qimmati mana shu 4-chi pozitsiya Euro varianti bo'lsa kerak. Farqi yo'qmi? Spark deymizda hamma pozitsiyalar belgilaymiz. Yili shart emas. Narxi, mana narxini ko'ramiz. Narxi 7000 dollardan yog'i nechigacha bo'lsa ham ko'raveramiz. Rasmi bilan albatta, dastavka shart emas, arenda boshqa narsa shart emas. Ketdik. Yani endi issiq issiq kuydiradigan narxlarni bir bir ko'ramiz. Faqat Toshkentdan. Birinchisi 7599 dollarga Spark. Euro variant 2-chi pozitsiya. Dastavkasi bor ekan. Qayerda bo'lsa yetkazib borishar ekan, olib borib berishar ekan. Bu olib sotarlarniki ko'rinib turibdi. Mana saka diskalari sharoit qilingan, mana bu yerlari eshikda tepa qismi, ya'ni eshikda tepa qismi va oynani pastki qismlari xrom qilingan. Rangi shokolad svet shekilli, yani shokolad rang. Orqa stop mers stop qilingan, mana bu pastlari ham qilingan. Yon tarafdan ko'rinishi, ichlari mana avtomat korobka. Chiqol taqilgan, pardasi bor, bar bor ekan. Shunga yarasha bitta tonirovka ham urmatdi. Xo'p, 2017 yil ishlab chiqarilgan. 2-chi pozitsiya Euro variant. Xo'p, benzinda bu mashina 98 ming, 99 ming kilometr yurgan. Pashti bir kuruv yuribdi. Saka diskasi bor. Tumankalari bor. Audio sistema hamma narsa bor. Endi super Spark rangi choko, navrotlari bor ekan. Vossen ekan diskan nomi. 221 orqa fara qilingan, ya'ni mers stop qilingan orqa fara. Orqa bumper qilingan. Hyundai rol qo'yilgan ekan, chiqol taqilgan. Dastavkasi bor. Deyarli 7600. Telefon raqami 99'lik kod bilan 920 66 21. Toshkentda turibdi mashina. Endi keyingisi 7000 dollar deyilyapti. Mana bu Delfin Svet. 2016 yil ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya Spark. Radnoy, hamma joyi. Chiqol taqilgan ekan faqat. Delfin rang. 42 000 kilometr yurgan. Super Spark. Holati a'lo holatda. Yangi moy qo'yilgan, yangi chiqol taqilgan. Yangi polik qilingan. Asmotrdan o'tkazilgan, ya'ni texnik ko'rikdan savdolashsak bo'lar ekan, savdolashsa kelishtirib beramiz deyilyapti. Faqat naqd sotilar ekan, variantga yo'q. 7000 dollar. Telefon raqami 99 94lik kod bilan 938 0050.
bitta 7000 sal arzonroq, 7000 dan balandda ko'raveraylik. Mana 7700 dollarga ikkinchi pozitsiya 2019-yil ishlab chiqarilgan Spark oq. Super Spark, hamma narsasi bor. Konditsioner, o'sha hamma narsa bo'ladi ularda. Toshkentda nomeri 99 lik kod bilan 822 74 67. Yani ko'ramiz, sal qimmatroq yo'qmi-kan? Mana 8000 dollarga bor ekan. Spark ikkinchi pozitsiya 2018-yil ishlab chiqarilgan. Rangi oq. 1420 ya xo'sh 34000 kilometr yurgan. Probegi kam ekan, kam yuribdi. Kalpak radnoy. Lekin nimaga buncha qimmat 8000? Shunga yarasha qilinmaydimi? Nomerini aytay, ikkinchi nomer qolib ketibdi. 91 lik kod bilan 670 46 29. 70 keyingisi. Ha mana 9000 dollarga ham bor ekan Spark. 2020 ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Gaz o'rnatilgan, benzinda ham yuradi, 85000 kilometr yurgan probegi. Rasmlarni ko'ramiz. Tuning qilingan. Orqada Mers stop, saka diski qo'yilgan. Shoq qo'yilgan. Bo'ldimi? Salonni ko'rsatilmayapti. Arendaga beriladi. Boshidan 2500 dollar, qolgani 30% dan hisoblanadi. Deyilyapti. Probeg 85000, kraskasi toza. 4-chi pokoleniya gazi bor. Rangi oq. Hop, nomerni ko'ramiz. 94 lik kod bilan 420 40 00. Men bitta Spark ko'rib qoldimda mana. 10000 dollarga. 4-chi pozitsiya 2017-yil ishlab chiqarilgan Spark 10000. 10000 dollar. Mana saka diskani ko'ring. Luklari ham bor ekan. Panoramaga o'xshayapti luki. Yaxshi mehr berilgan. Mana sidenlari ham boshqacha ekan. Mana bar Mersni bari qo'yilgan. Sideni almashtirilganga o'xshayapti. Mana bu tuning desa bo'ladi bu. Mercedes-da soatidan qo'yilibdi bitta. Stop start qilingan. Mers rul. Video registratori bor. Deflektorlar ham Mersniki qilingan. Mana kolonkalar, sambufer, pioner qilingan ekan. Audio sistema ham yoraman deganda. Tom. Panoramni qilingan. Mana bar Mers. Buni 10000 deydimi, boshqa deydimi endi? Mehr berilgan ekan. 43600 kilometr yurgan probegi, mokri asfalt rang. Qimmat Spark deganda bularni tushunsa bo'ladi. Polni navorot qilingan, 4-chi pozitsiya, avtomat korobka, kraskasi toza. Xo'p, endi qilingan ishlarni yozib chiqishibdi, bir o'qib beraman. Malibu 2 panorama lyuk qilingan, Mercedes Coupe sedani va upravleniya qilingan. 204 Mercedes bar qilingan va 205 Mercedes rul qo'yilgan. G-class deflektorlar qilingan. 205
205 mer soat ramkası bilan infinity kolonka orqa polkada. Oldi eşik hertz kolonka bilan 3 komponentka deyapti. 3 komponentka qilingan kolonkalar. Bagajda 2 ta subwoofer va monoblok bor. Oldi eşikda va stoykaga podium yasalgan. Bagaj buferga stesel yasalgan. Subwoofer va Audison mono 6000 watt usilitel. Kolonkalarga 4 ta kanalli usilitel qilingan. P80 Pioneer magnetofon, zadni sensor, patolog avtotkan material, video registrator, Easy Carpult, zadni kamera, Lexus Rablo. Bunu okusam zerik bitesler. Bular bo'lmasga telefon qilmanglar, naq to'g'ri kelsa telefon qilinglar deyilyapti. Lekin mayli, nomerni yozay. Qani, kimga yoqsa. Mana 3 ta nomeri bor ekan. 97-lik 420-04-77, 97-lik 402-04-77 va 99-lik 090-99-05. Shu raqamlarga bog'lanasizlar. Bu yerda yana boshqa qimmatlari bormi? Yo'q. Bitta qaytamiz. Tepaga qarab ketaveramiz endi. Yana bormikan bir normal qimmat Spark 8000 dollar qanaqa ekan? Chevrolet Spark 2-chi pozitsiya Euro 2020. Ko'pchilikka qiziqda, nima uchun ko'pchilik Spark'ta ikinci pozisyasından oladı. Avtomat karupka gerek olsa bana Euro variant oladı. Avtomat karupka lekin 2 oladı. 4 emas. Sababını bilaman. Nimaga ki Spark'larda içi de en mehkisi ikinci pozisyası. Qolganlari ancha jo'zki. Endi o'zim haydab ko'rganim uchun aytayapman. Endi kimgadir boshqacha fikrlaringiz bo'lsa bemalol kommentariyada yozishingiz mumkin. Bu hiç qanaqa navorot hech narsa qilinmagan. Probegi 90, 9000 kilometr yuribdi. Kalpak. Benzinde 9386 kilometr probeg. Radnoy. Telefon raqami 97-lik kod bilan 540 33 33 97-lik kod bilan 342 90 91. Hmm, 7500 sonra 10000 ha mana. Mana shunaqalarni ko'rish kerak o'zi. Sal qidirishda boshqacha qidirdim-da men. Mana 10000 dollarga Spark. Faqat shu salon ham bor. Tashqaridan unchalik emas, mana saka diskalari, mana shoh qilingan ustiga orqa stoplar o'ziniki, ratnoy. Rul o'ziniki. Salonda nima deydi? Chiqolpolikka borib chetki qildirgan shekilda. Boshqa narsasi yo'q, lekin birinchi rasm chiroldirgandi. Zo'r dizayn qilibdi. Mana rulga mana chiqol poliglar bir ko'rganda chiroyli, lekin 10000 dollarga bu arzimaydi xarajati. Spark 3-chi pozitsiya 2020 ekan. Qolgan ma'lumotlar berilmagan. 16350 km yurgan probegi. Hop, nomeri 99'lik kod bilan 076 94 31. Hoş, yana tushiramiz. Qimmatlaridan kerak qimmatlari. $8900 qanaqa ekan? 2021 3-pozitsiya
Sparkan yangi. 0 probek. Garuchi leasingga bo'ladi mana. Ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Nomerni ko'rsataman. 93lik kod bilan 234 4'te 0 va 99'lik kod bilan 482 26 23. 8900 dolar. Mana 9500 dollarga 2020 Spark. 4-chi pozitsiya. Orqa stop Mers qilingan. Ustiga shoxi bor. Boshqa hech narsasi yo'q. 18000 km yurgan. Mokra asfalt rang. Super Spark. Telefon raqami 99'lik kod bilan 991 99 19. Xo'p, narxda qimmat qilding. Shunga yarasha bir tuning qilib tashlaginki, bir ko'rib o'ydot deyorsin odam. Shunchaki bitta oddiy Spark buncha qimmatga olmaydi baribir ham. Spark 4-chi pozitsiya 2021. 80 km yurgan yangi Spark. Xo'sh, buni endi polni navorot qilish qilgandan keyin bir 15 mingga tushadi bu. Mayli, telefon raqamini ko'ramiz. 99 90'lik kod bilan 372 57 27. Anda kat navorotlar qilingan yo'qmi? Mana bu rangi chiroyli ekan. Agar o'zi bo'lsa. Ha, o'zi ekan. Hop, 8777 dollar aytilyapti. Spark 2020 yil ishlab chiqarilgan, Toshkentda avtomat korobka benzinda yuribdi. Qo'shimcha ma'lumot. Bu ham shunday. Leasing. Mana bemalol pauza qilib o'qib olsalaringiz bo'ladi. O'zbekcha ham ruscha ham yozilgan. Nomerni ko'ramiz. 90'lik kod bilan 022 0018. 7900 dollar, 7100 dollar. Mana 8900'ni ko'ramiz. 4-chi pozitsiya 2018 yil ishlab chiqarilgan. Bu ham leasingga berilar ekan. Boshida 2600 dollar berasiz va buyog'i gaplashiladi. 36 oy davomida 282 dollardan adashmasam beriladi. 41 000 km yurgan probegi, rangi oq. Qo'shimcha ma'lumotlari yo'q. Sakadiskani boshqachasidan qo'yilibdi. Shox qo'yilgan, orqa stop Mers. Salon, bu salon chiroyli. Mers rul. Xo'p, richek qanaqa bilmadim. Chihol taqilgan kojinli. 8900 dollar. Telefon raqami 90, 88'lik kod bilan 990 89 00. Yani shunaqa qimmatrog'idan chiqsa ko'rsatamiz. 9800 ga qanaqa ekan. Hech narsa qilinmagan. Faqat yangi Spark bo'ldi. Mayli, nomerni ko'ramiz. 9800 dollar Spark 2021 yil 4-chi pozitsiya bo'lishi kerak. Hamma narsasi bor. 99'lik kod bilan 694 99 99. Menga bu lyuk qo'yilgan Spark yoqdi bulardan ko'ra. 2000 yili sal eskiroq bo'lsa ham zato polni navorot qilingan ekan. Qolganlari shu yili yangi bo'lgani uchun ham shunday 10 000 dollar deb turibdi, lekin bilmadim. U menga boshqa mashina bo'lgan yaxshi. Bu
Bu nima ekan Chevrolet? 7200 dollarga 2019 yil ishlab chiqarilgan. Spark chiqol taqilgan. Xo'p, rul. Malibu mas, boshqacha rul ekan. Kalpak. Bo'ldi, 35000 km yurgan. Holat ideal holatda, kraskasi toza, 35000 km yurgan probega halol deyapti. 7200 dollarga. Shu yaxshi-ku. Telefon raqami 97 kod bilan 599 99 91. Mana 10000 dollarga Spark. Avtomat korobka 2020 yil ishlab chiqarilgan, 13500 km yurgan. Rasmini ko'ramiz. Mana diskasi ochib turibdi buni. Bo'ldi, maqtanadigan faqat diskasi bor ekan. 10000 dollarga lizingga berir ekan. Nomeri 97 kod bilan 425 15 15. Zo'rlar chiqadimikan deb o'ylagandim, yo chiqmayapti. Bir navrotlar uni qoyil qoldiradigan bittagina chiqdi, bo'ldi. Qolganlari narx qimmat. Atak o'sha Spark. Bu videoni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kamchiliklar bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiringlar, shunga qarab keyingi videolarda to'ldirish qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.